Agar bu videoni siz ko'rayotgan bo'lsangiz, siz ham Malibu mashinasini juda ham yoqtirasiz va eng katta maqsadlaringizdan bittasi Malibu mashinasini olish. Lekin siz bu mashinani olganingizdan keyin bir oyda sizni qancha rasxod tutayotganini bilasizmi? Bilmasangiz joyingizga yaxshilab joylashib oling. Men sizga Malibuning bir oylik rasxodlarini boshidan oxirigacha hisoblab beraman. Xo'p, birinchi rasxodlardan bittasi bu mashinaning benzini bo'ladi. Benzinni hisoblasak, bir oyda plus minus 450-500 dollar ketadi. Chunki haftasiga hisoblasanglar 150 dollarcha benzinga ishlatvorasiz. Bunaqa mashinada yurgandan keyin mashinani top-toza akkuratni yozirish kerak. Mo'ykaga keladigan bo'lsak, har 3 kunda bir marta mo'yka qilsanglar, bir oyda plus minus 150-200 dollar sizlarga mo'ykani o'ziga tushadi. Malibu haydagandan keyin Malibuda sekin yurish umuman iloji yo'q, chunki Malibu juda ham tez yuradigan mashina. Hop, radarlarning xarajatlari keladigan bo'lsak, bir oyda sizlarga u yoq bu yoq 200 dollarga tushadi. Videoga like bosgan bo'lsangiz, men sizga общий расходini hisoblab beraman. Undan oldin bu videoni Malibu olish niyat qilgan o'rtog'ingizga tez jo'natib qo'ying. Malibuga pul yig'ilmaydi, Malibu prosta olinadi degan gapning ma'nosini endi tushundinglar deb o'ylayman. Xo'p, общий oylik hisoblaydigan bo'lsak, Malibu yurish sizlarga u yoq bu yoq 1000 dollarga aylanadi.